Assalomu alaykum, Umid Avtogaz obunachilari, yaxshimisizlar? Bugun navbatdagi mashinamiz Damas avto mashinasi bo'ldi. Bugun qo'yilgan vajlar bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, bunga har doimgidek 65lik metan установка etib berdik. 3 поколение bo'ladi, do'stlar. Qo'yilgan vajlar bilan tanishtirib o'tadigan bo'lsak, ko'rishingiz mumkin. Har doimgidek Laudo chempion reduktorlari bo'ladi, do'stlar. Ko'rishingiz mumkin, umuman идеальный bo'lib o'tadi. Shlankalari, toklari hamma o'z joyida конкретно bo'lib turadi. Avtomat ключатор qo'yilgan bunga, 301 ключатор bo'ladi. Gaz va benzin ko'rsatadi. Benzinniki va gazniki. Gaz tasazda bu yerda chekli solingan ko'rinib turadi. Avtomat ключатор bo'ladi, do'stlar. Mashinamizda shu справка nomer olinmagan. Hozir nomer olindi. Balon qismini полуоборот ini ko'rishingiz mumkin. Qizilmi? Bo'ladi yana shunday. Bagaj qismiga kelgan bo'lsak, bunga ishlatib, shimkalatib qo'yib berdik. Yana planka qo'yib, ikki dona gaykalatib berdik. Umuman mustahkam, мощный bo'lib turadi. Чётко bo'lib, yana shimkalar ham urilgan. Balon qismiga kelgan bo'lsak, har doimgidek millimetr sanoatniki balon, do'stlar. Germaniya texnologiyada ishlab chiqariladi. Заправочный sababli bu yerda qo'yar edik. Bu yerda qo'ymaydigan bo'ldik. Mana shu narsaga bu yerda dushgandan keyin sal vaqtdan keyin zaynab qilib turibdi. Shuni hozir buni minnatib qo'yib yana ko'rishingiz mumkin, do'stlar. Yine nomerni ham oldik yine. Auksion nomer 181, hozir qistirib taxlab beramiz egasini. Kimga shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bizning manzilimizga kelgan bo'lsak, Xorazm viloyati, Urganch shahar, Xorazm avtosavdo avtosaloni bo'ladi, do'stlar. Yine avtosalonimiz Okean baliqxonani to'g'risida bo'ladi, mashanni yanında, do'stlar. Bu beri salon, beri servis, yine ko'rishingiz mumkin. Do'stlar, toza mashina olsangizlar, bemalol shu yerga kelaverasizlar, gaz qo'yasizlar. Gaz qo'yib, nomerni ham shu yerdan olasizlar. Nomer dilimiz bor. Yine hozir shu nomerni ham shu yerdan olib berdik. Nomer ham shu yerda, gaz ham shu yerda, sug'urta, bank xizmati, notarius, hammasi bor, xudo xohlasa. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.